Yo'q, yana nimalar qilyapsiz? Qanaqalardan keldi u kolonkalarni endi? Kolonkalar zo'rlardan kelyapti. Mana yangilikda kelgan Avicross brendimizdan 1035 modelimiz kelgan. Bo'yi 1 metrligi. Nechi pul ekan endi bular? Kuzatib boringlar, narxini oxirida aytaman. 18 ming vattligi. Kolonkasi rezinali, свет muzikalari juda chiroyli chiqqan, har xil rang bo'lib aylanib yonadi. O'zinglar uchun to'g'ri olsanglar bo'ladi свет muzikalarini, mana har xil bo'lib aylanib yonadigan akustika sistemasi, tepasida fleshka, bluetooth, aux, qo'shimcha mikrofon, gitaralar ulasa bo'ladi. O'zida ikkita mikrofon bo'ladi karaoke uchun. Bizada qaranglar, mana количество kelgan, оптом ga, donaga bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Ovozi juda chiroyli chiqqan, eshitib ko'ringlar. Uchrashardik daryolarning bo'yida, sirlashardik xarsang toshlar qo'ynida. Layk bosib, yaqininglarga tarqatib qo'yish esinglardan chiqmasin. Narxini 1 600 000 so'mdan qilib beramiz. Sevgi.